Salom. Menga uy kerak. Sizga uy kerakmi? Ha, menga uy kerak. Sizga yashaydigan uy kerakmi? Ha, menga yashaydigan uy kerak. Sizga Qobil Stroydan uy kerakmi? Ha, menga Qobil Stroydan uy kerak. Sizga ikki xonali uy kerakmi? Ha, ikki xonali uy kerak. Sizga 25% boshlang'ich to'lov bilan uy kerakmi? Ha, menga 25% boshlang'ich to'lov asosida uy kerak. Salom, menga uy kerak. Uy? Menga Navoiy shahrining yangi markazidan uy kerak. Sizga necha xonali uy kerak? Ha, ikki xonali uy kerak. Sizga qulay shartlar asosida uy taqdim etamiz. Xok poyingizni olay.